seviyorum. assalomu alaykum ailaxonim xush kelibsiz tashakkur derim sizni ko'rganimizdan xursandmiz ho' noziksiz tashakur de sevaveraman ailaxonim mana odatda safarlarga chiqqaningizda kimni ko'proq hamroh qilishni xohlaysiz shunaqa istak bo'ladi yoki yolg'iz sayohat qilishni yoqtirasizmi yo'q yolg'izo men yolg'iz holda sayohatga chiqishni hech qachon xohlamaganman eski, eski. har doim safarlarda menga oila a'zolarim qadrdon do'stlarim hamroh bo'lishadi Men aslida halinda gezelim istiyorum. bilasizmi ba'zida bizga hatto uy yetmay qoladi joy yetmaydi lekin har qanday holatda menga yaqinlarim bilan birga ekanligim yoqadi çok insan çağırmayı seviyorum. seviyorum Beraber olmayı insanlarla. bilasizmi meni birinchi navbatda nima qiziqtiradi ismingiz ayla ismini ma'nosi Bir tanesi... ayla juda qadimiy ism haqiqatdan ham ikki xil ma'noni anglatadi biri ayol ikincisi oyning atrofidagi nur gardish bilan bog'liq oilada nechta farzand bo'lgansizlar Biz dört kardeşiz, ben tek odatda qizlar yagona bo'lsa tabiiyki qandaydir erkalashadi sizda ham shunday bo'lganmi siz erkatoy bo'lganmisiz men oilada birgina qiz bo'lganim uchun chindan ham ko'p erkalandim albatta bunga haqqim bor edi bilasizmi o'sha paytlarda hozirgidan farqli o'laroq bunga juda yaxshi qarashardi chunki avvalgi erkaliklar beg'uborroq edi endi har bitta oilani o'ziga yarasha bir tutumlari borda oh o'zbekcha aytganda tutum dedi deydiku qonun qoidalari bor bo'gan oila a'zolaringizni qanaqa tutumlari bo'lgan to'g'ri har bir oilani o'ziga yarasha qonun qoidalari bo'ladi lekin <laughs> men bu qoidalarni chetlab e, o'tganman ularga hech qachon bo'ysunmadim chunki e, juda yosh paytimdayoq tezroq e, oyoqqa turib o'z hayotimni qurishga harakat qildim shuning uchun ham qonun qoidalaridan chiqdim hatto o'zim o'sha qoidalarni joriy etishimga to'g'ri keldi. erkan andan bu yoshlarda oldi. Nimaga birinchi jiddiy qaror qilgansiz qarorim daha daha bir bir okul seviyesinde meni ilk qarorim albatta o'qishga kirish bilan bog'liq edi universitetga kirgach ham ishladim shu bilan bir qatorda hayotda to'g'ri yo'l ko'rsatadigan o'qituvchilarni tanlab ular bilan ko'proq vaqt o'tkazishga harakat qildim keyinroq yanada jiddiyroq qarorlar qabul qilishimga to'g'ri keldi. Yo'l ko'rsatuvchi keldiailachilik deganda bu tabiiyki musiqa odami bu xonanda bu qo'shiqchi bu kompozitor deganida umuman olganda o'sha işte, bitta gap aytganda musiqa odami musiqa meni taqdirim degan fikrga kelganingizda nechi yoshda edingiz ya insoni hali fark <cuğunlar> olmayabilirim men hozirgacha musiqa dunyosining <laughs> odami ekanimni unchalik farqilaolmayotgan <laughs> bo'lishim <laughs> mumkin lekin bolaligimni eslaganimda qo'limda faqat mikrofon bilan namoyon bo'laman meni yo qo'shiq aytayotgan yo gapirayotgan holatimda ko'rish mumkin edi shuning uchun hayotimni boshlang'ich davridan beri musiqa ichidaman keyinchalik kuylashgina emas balki qo'shiq so'zlarini ham yozishga ahd qildim va hozirga qadar shu tarzda davom etib kelyapman bu o'zingiz uchun muhimmi muhimmidi musiqa yoki bo'lmasa ana shu ijod yoki boshqalarni ishontirish uchunmi men ba'zi qo'shiqlarni mutlaqo yoqtirmasdim ehtimol bu bilan haddimdan oshgan bo'lishim mumkin lekin ana o'sha payt o'zimga o'zim aytdim madomiki ular senga yoqmas ekan unda o'zing o'tirib qo'shiq yoz hammasi ana o'shandan boshlandi kechayu kunduz demasdan butun vaqtimni qo'shiq yozishga bag'ishladim boshqalarnikidan farqlanib turadigan taronalarni yaratishga harakat qildim o'zi qo'shiq yozib musiqa bastalagan ijodkorlarga hurmatim baland edi tushundimki mana shundagina uzoqqa borish mumkin men shu yo'lni to'g'ri deb bildim bu ijod juda murakkab jarayonda munosabatlar bor ya'ni hu munosabat har xil bo'ladi kimdir tan oladi kimdir tan olmaydi sizni shu boringizcha shu holatingiz deylik shu o'ziga xosligingizni tan olganlar ko'p bo'lganmi yoki e'tiroz bildirganlar inkor qilganlar ko'p haqiqatdan ham judayam murakkab lekin men mana shuman meni borimcha qabul qiladigan bo'lsa marhamat lekin yoqtiradimi yoqtirmaydimi bu haqida o'ylasam vaqtim ketadi unga vaqt sarflashni ham xohlamayman to'g'ri inson o'z ishi ortidan maqtov eshitishni istaydi lekin buni ham chegarasi borda tanqidlarga ochiqman biroq unda ham chegara bor muhimi ijod qilyapman meni qanday qabul qilishlari esa endi bu ikkinchi masala hammaga qanaqadir manzur bo'ladigan yuragiga yaqin boradigan san'at asarini yozish uchun asos bo'lishi kerakda asos kerak bizga ya'ni bu bizni küzetçilerimiz e, ve mütala bilen bol. Kitap okuşumuz bilen Kitap okumasından ilacımız yok. Kitap okuş ki münasebat kanaka. Bu kança bir ahamiyetli bu gelsiz Kitap okumanın çok önemli olduğunu kesinlikle katılıyorum. Ee, kitap sever biri olduğum için muhtemelen bu kadar e, seviliyor yazdığım şeyler. Çünkü söz yazarımı ayrı tutuyor. Kitap hakikatten ham Allah'ı da bir olam. Kitap okumagen, mutolaani yoqtirmaydigan odamlardan uzoq turishga harakat qilaman kitob bir ongda yuzlab insonlar bilan oshno qiladi minglab eshiklarni ochadi millionlab dunyolarga olib ketadi kitob o'qiganim uchun ham balkim shu yerlarga keldim kitob o'qimaydigan odam o'zini eng yaxshi do'stlardan mahrum qiladi o'qigan ma'lumotlarga qaraganda siz o'sha teatr asarlari uchun ham musiqa bastalagansiz bu juda judayam murakkab jarayon aslida bu ham siz uchun bu qiziq bo'lganmi bu tajribamidi yoki kimnidir iltimosimidi har ikkisi ham deyishim <laughs> mumkin lekin teatr sehrli dunyo uni o'ziga yarasha mashaqqati va zavqi bor men teatrni ijodiy tajriba orttirish bilan birga u yerdagi mashaqqatli jarayondan boxabar bo'lganim uchun ham tanlaganman teatr inson o'zini erkin his qiladigan maydon men bolalarga mo'ljallangan asarlarga ham kattalar uchun yozilgan spektakllarga ham musiqa bastaladim uyda o'tirib televizor orqali sahna asarini kuzatish boshqa lekin teatrni o'zida yaratuvchiga aylanasiz shuning uchun ham men teatrni juda yaxshi ko'raman bu borada mehnat qilishdan aslo charchamadim zavqlanib ishladim Ya'ni bir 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 sezon, bir piyasa, bir sezon, Öyle bir dünya yok. Tiyatroda çok özgürsün. Ve elbette siz turkiyani mashhur xonandalariga qo'shiqlar yozib bergansiz buchi bu ular tomonidan iltimosmi yoki siz ilinganmisiz o'zbekcha qilib aytganda ilinganmisiz menga unchalik ishonmayapsizlar shekilli albatta buni ularni o'zlari xohlashdi iltimos qilishdi Men har bir hit Har kuni bittadan hit yaratishni iloji yo'q albatta lekin yangi qo'shiq yozayotganimda buni qaysi san'atkor aytishi meni ixtiyorimda bo'ladi albatta ularni imkoniyatlarini ham hisobga olaman qo'shig'ingizni keyingi taqdiriga ham qiziqasizmi yo'q bu o'xshamabdi deyishingiz mumkin yoki zo'r deyishingiz mumkin men qo'shiqlarimni kimgadir berganimdan keyin ular haqida o'ylamayman chunki baribir birinchisi o'zimda qoladi boshqasini kim kuylasa kuylayversin lekin shunday qo'shiqlar bo'ladiki ularni hech kimga berging kelmaydi masalan bog'dodni yozganimda xuddi shunday holatni his qildim u um, meniki u o'zimni ifodalaydi degan o'y bilan bu qo'shiqni birovga bermadim masalaning yana bir qiziq tomoni bor qo'shiq boshqa xonandani uslubi yondashuvi bilan yorqin ijroga aylanishi ham mumkin buni kuzatib borish juda qiziq jarayon endi o'zingiz taniqli bo'lishga mashhur bo'lishga nechog'lik qiziqqansiz bo'lganmi shu istak ham mana shu rejangizda turganmi Yani ben, e, mashhurlik yani e, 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 bir kechada yuz bergandek go'yo chunki avval taniqli bo'lishni unchalik xohlamaganman yozayotgan asarlarimni o'zi meni tantayotgandi sibiljan ebri gundesh serdar o'rtach demet akalin kabi o'nlab mashhur xonandalarga qo'shiqlar yozib berdim lekin klip suratga olmagunimcha o'zimni taniqli ekanligimni farq qilolmasdim bilmasdim bog'dod qo'shig'ini yozgandan keyin bildimki hamma men haqimda gapirar ekan, gapirarkan ekan. lekin men buni unchalik muhim sanamayman <laughs> bu qilayotgan mehnatim natijasi desam bo'ladi Benz albatta boshqalar e'tibori odamni xursand qiladi kayfiyatni evet, ko'taradi lekin faqat unga bog'lanib qolish kerak emas deb o'ylayman to'g'risi sizni kliplaringizni kuzatdim alohida o'rganib chiqdim va haqiqatdan ham unda sizni ruhiyatingiz bor bu sizni o'zingizga tegishli g'oyalarmi yoki sizga takliflarmi bu mana shunaqa qilaylik bunaqa sujet qilaylik bunaqa holatda olaylik zaten e, şöyle bir durum var degan men <laughs> <laughs> kliplar g'oyasini asosan o'zim <laughs> <uzun> taklif qilaman <qalaman. gülüyor> yaltiroq <laughs> soxta narsalardan ko'ra tabiiy meni aks ettiradigan haqiqiy <laughs> <laughs> va samimiy jihatlarga e'tibor beraman mening majbur degan deb nomlangan klipingizni ham shular jumlasiga qo'shish mumkin chunki unda haqiqatdan ham bir vaqtni o'zida turli tabiatli insonlarni kuzatamiz va turli holatlarni kuzatamiz va tabiiyki qiziqtiradi shuncha odam qayerdan keldi va ular kimlar klipdagi odamlar istanbuldagi uyim yaqinidagi qo'ni qo'shnilarim yaqinlarim do'stlarim haqiqatdan ham eng yaxshi ko'rgan samimiy klipim shu u pandemiya paytida yozildi ko'chadagi kuchuk ham meniki kichkina qizaloq jiyanim xullas ularni hammasi oilam va meni dunyoyim Sizning do'stlaringiz kimlar kimlar bor davrangizda do'stlar doirasida kimlar bor ular qaysi soha vakillari ko'proq hozir biror kishini unutadigan bo'lsam mendan xafa bo'lishlari mumkin hayotimda eski do'stlarim safi o'zgarmadi bolalikda maktabda universitetda orttirgan do'stlarim bilan doim diydorlashib turaman davralarda o'tirganimizda kimlardir qatorimizga qo'shilishi mumkin yangi tanishlar kelib ketar ehtimol lekin asosiy do'stlar o'zgarmaydi aslida munosabatlarni ushlab turish juda murakkab vazifa chunki hayotimiz davomida biz ko'pchilikdan uzoqlashib ketamiz yo'qotib qo'yamiz do'stlarni ham jumladan buni siri nimada siz nimani muhim deb hisoblaysiz do'stlar o'rtasidagi munosabatda do'stlarni shu qadar munosabatini mustahkam saqlab qolishda nima muhim siz uchun qiymat bilmak sirini va atrofida avvalo qadr qimmatni bilish kerak o'zing yaxshi ko'rgan insonlarni qadrlay olsang va ulardan ham xuddi mana shu munosabatni ko'rsang sezsang bu muhtasham tuyg'u inson buni yo'qotishni xohlamaydi men ba'zan ishlar bilan ko'milib ketgan paytimda ham do'stlarimga qo'ng'iroq qilib ularni ovozini bir bora eshitmasdan turolmayman chunki bu odamga kuch bag'ishlaydi shuning uchun men do'stlikni nihoyatda qadrlayman do'stlarim ham buni yaxshi bilishadi men hech qachon do'stlik uchun sarflangan katta mashaqqatdan ko'z yumishni istamayman odamlar orasidagi munosabatni ushlab turish juda murakkab lekin buning uchun ham qattiq mehnat qilishga to'g'ri keladi ammo baribir uning natijasi huzurli balki kimdir hayotingizda ketgandir yo'qotib qo'ygandirsiz nimadir sababchi bo'lganmi yo'qotgan odamlaringiz yaqin do'stimni dunyodan o'tganini tasodifan eshitdim va o'sha paytni o'zidayoq hayotim butunlay o'zgardi yaqinlaring do'stlaring qadrdonlaring seni ranging tabassuming de, de. demak ulardan biri ketsa ham rangingdan bir qatim tabassumingdan bir chimdim olib ketadi bir qadrdonimdan ayrilganimdan so'ng kulishlarim eskisi kabi jarangdor chiqmaydigan bo'ldi rangimdagi yorqinlik u bilan birga meni ham tark etdi men avval bunday emasdim haligacha o'sha rangimni tabassumimni topolmayapman do'stim borligida men hozirgidan ko'ra ancha quvnoqroq edim Her giden biraz hargidan biroz kulishim unii oilangiz haqida unda aytib bering sizni haqingizda o'zbekistonlik muxlislar ko'proq narsani bilishni xohlaydi ko'proq ma'lumot olishni xohlaydi oilam oilambizni oila o'zbek oilasiga juda o'xshaydi ahil kattadan kichikka qarab boradigan ichki darajalanish ham bor hamma vaqt yuk kichkni zimmasiga tushadi bizda ham kichiklar ko'proq ish qiladi Abin, o senin abin, eng yaqin insonlarim oilam men ulardan kuch olib yashayman ishdan charchagan paytlarim ularning ovozini eshitishga shoshilaman tashqarida sovuq qotib uyga kirgan paytingizda issiqdan tana joningiz yayrab ketadi-ku. oila ham shunday huzur manbai men uchun oila shunday bo'lishi kerak kirganingizda huzur topishingiz kerak yaxshi sizni oshxonada tez tez uchratib turish mumkinmi qanchada qancha muddatd uyda meni yordamchilarim bor ovqatni asosan ular tayyorlashadi lekin qanday taom hazorlashni albatta men aytaman o'zim ham ovqat pishirishni yaxshi ko'raman bu men uchun muolajadek gap o'zbekistondan qaytganimdan keyin ham do'stlarimni chaqiraman ziyofat uyushtiraman hammasini o'zim tayyorlamoqchiman Şimdi döndükten sonra e, küçük bir parti vereceğim ve uchun do'ukdano' kichukqarshimda go'zal samimiy ochiq ko'ngil nima ish qilayotganini biladigan ayol turibdi sizni ko'rganimdan xursandman hakurd siz go'zal qo'shiqlar yozishda davom et, etishingiz kerak chunki odamlarga o'sha siz beradigan tuyg'ular ko'p sizda bor o'sha tuyg'ular va buni musiqa orqali yetkaza olasiz va buni uddasidan chiqasiz jumladan o'zbekistonlik tinglovchilarga ham